Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va aziz kanalimiz obunachilari. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini, ya'ni kanalimga ulanish tugmasini bosish va qo'ng'iroqchani ham bosish esingizdan chiqmasin. Bizni kanalimda siz o'zingizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni, kasalliklar bo'yicha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bizni kanalimizda urologiya, andrologiya, ginekologiya, seksopatologiya va boshqa kasalliklar bo'yicha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bugun gaplashib o'tadigan mavzuimiz hozirgi kunda ko'p uchrayotgan kelishmovchilik, ya'ni er-xotin o'rtasida jinsiy aloqadan qoniqmaslik, bir-birini qondira olmaslik bo'yicha bir-biri bilan kelishmovchilik ko'p kuzatilyapti. Shuning uchun hozir sizlarga erkaklarning erogen, ya'ni lazzatlanish nuqtalari haqida gaplab bermoqchiman. Albatta, ayollarning erogen nuqtalari haqida ham videorolik chiqaramiz. Keyingi videoroliklarimizda shu ayollarning erogen nuqtalari haqida bo'ladi. Bugun erkaklarning erogen, ya'ni lazzatlanish nuqtalari haqida gaplashib o'tamiz. Albatta, birinchi navbatda erogen zona deganda erkaklarning olatning boshchasi, ya'ni jinsiy olatning boshi tushuniladi. Ha, bu yerda 4000 dan ortiq nerv tolalari mavjud bo'lib, bu o'ta sezuvchan yer bo'lib, birinchi lazzatlanish nuqtasiga kiradi. Keyingisi moyaklar. Ha, moyaklarni ham bu yerga teginish, massaj qilish albatta orgazm, ereksiya olib keladi. Keyingisi kindik va qorning pastki qismi. Erkaklarda bu yerlarni massaj qilish, u yerga teginish, lazzatlanish, orgazm, ereksiyani kuchaytiradi. Shu bilan jinsiy aloqada qoniqish ham yaxshi bo'ladi. Keyingisi og'iz va lablar. Ha, og'iz va lablarni ham esdan chiqarmaslik kerak. U yerga ham teginish, ko'pincha o'pish va lablarga teginish ham lazzatlanish, ya'ni orgazmni yuzaga keltiradi. Keyingisi ko'p hollarda esdan chiqib qoladigan joy bu bo'yin. Ha, bo'yinni ham esdan chiqarmaslik kerak. Aloqa payti bo'yinga teginish, u yerni massaj qilish, u yerni siypalash albatta erkakning orgazm, ya'ni orgazm olishini kuchaytiradi. Keyingisi ko'krak. Ha, ayollarnikiga qaraganda erkaklarning ko'krakida sezuvchanlik past bo'ladi, lekin shunda ham u yerda sezuvchanlik bor. Aloqa payti yoki boshqa payti u yerga teginish, u yerni siypalash orgazm, ereksiyani olib keladi. Shuning uchun aloqa payti u yerga ham tegini, massaj qilish mumkin. Keyingisi prostata. Ha, erkaklarning prostatasi ham erogen nuqtaga kiradi. Buni esdan chiqarmaslik kerak. Keyingisi dumba. Ha, dumbaga teginish, u yerni massaj qilish erkaklarda orgazmni oshiradi. Albatta, bu hozir aytayotganlarim hamma erkaklarda shunaqa bo'ladi degani emas. Bu statistika bo'yicha ko'p erkaklarda shu aytayotgan nuqtalarimda erogen nuqtalari hisoblanadi. Keyingisi oraliq soha. Bu moyak va anus o'rtasidagi joy bo'lib, bu yerda ham boshqa nuqtalar singari lazzatlanish, ereksiya tuyg'ularini jinsiy a'zolardan miyaga olib borishga javobgardir. Keyingisi quloqlar. Ha, yaxshi eshitdingiz, quloqlar. Quloqlarni massaj qilish, u yerga teginish, aloqa payti u yerni tishlash lazzatlanishni, orgazmni kuchaytiradi, ereksiyani yaxshilaydi. Keyingisi bosh terisi va sochlar. Bosh terisi va sochlarni massaj qilish, u yerga teginish orgazmni oshiradi. Ha, uni shuni ham unutmangki, boshni massaj qilgan payti u yerda qon aylanish yaxshilanadi va kayfiyatingizni ham ko'taradi. Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimizga ulanish va podpisatsiya qilish esingizdan chiqmasin. O'zingizni savollaringiz yoki qiziqtirgan kasalliklar bo'yicha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta, javob berishga harakat qilamiz. O'zingizni asrang, sog'-salomat bo'ling. Xayr.